kun o'zga nima bo'ldi nega u bir hafta ochilmadi ijtimoiy tarmoqlarda bu savollarga ko'p duch kelayotgan bo'lsangiz kerak olti yil avval toshkentda ochilgan sayt o'zbekistondagi oxirgi liberal islohotlar karomati bilan mamlakatdagi eng ommabop xabar agentligiga aylandi uning tanqidiy va tahliliy maqolalari hatto hukumatni chora ko'rishga majburladi ammo bir hafta davomida kun uzga kirib bo'lmadi uning xabarlari esa telegram orqali tarqatildi kun uz sayti yopilib qolgan kuni qator boshqa saytlar jumladan xabar uz qalampir uz va sof uzga ham kirib bo'lmadi bu saytlar ham mustaqil xabar tarqatuvchi saytlardir ularning ba'zilari ko'p o'tmay ochildi ammo kun uz sayti yopiqligicha qoldi biz bir necha bor kun uzning turli jurnalistlariga bog'landik va turlicha javoblar oldik ular o'z ismlari oshkor etilmasligini so'rashdi saytning bir muxbiri faraziga ko'ra prezident mirziyoyevning matbuot kotibi komil allamjonov shu kunlarda turon yigirma uz axborot saytini ishga tushirishga shaylanmoqda bu yangi sayt rahbariyati kun uz jurnalistlariga ikki barobar oylik bilan ish taklif qilgan jumladan menga ham rad qilganimizdan keyin bu nayrangni o'ylab topishdi deydi bu muxbir ayni farazni bbc ga kun uzning yana boshqa jurnalisti tasdiqladi unga ham ish taklif qilingan bbc kun uz sayti ochilmayotganiga ge qanday aloqasi borligini so'rab komil allamjonovning o'ziga murojaat qildi ammo javob olmadi kun uzning yana bir uchinchi jurnalistining bizga aytishicha sayt hukumatdagi yuqori darajali shaxsning korrupsion amallari borasida hujjatlarni qo'lga kiritgan va bu yuqori doiralar uning chop qilinishidan qo'rqib saytga to'siq qo'ygan ammo bu jurnalist mazkur amallar allamjonovga mutlaqo aloqasi yo'qligini aytdi ayni damda uning aytishicha sayt yopiq qolar ekan reklama uchun pul ishlay olmagan va bu ketishda moliyaviy tanazzulga uchrashi mumkin edi balki to'siq qo'yganlarning maqsadi ham shu bo'lgandir albatta bularning bari farazlar xolos siz nima istagandingiz hukumat idoralari xususan axborot texnologiyalar va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi prezident matbuot xizmati bu kabi mojarolar to'g'risida aniq rasmiy xabarni tarqatishmas ekan internet zamonida mana shunday farazlar osonlikcha urcshib ketaveradi to'silgan saytlarning o'zlari tarqatayotgan bayonotlarda texnik nosozlik tez orada bartaraf etilishi aytildi ammo ularning o'z xodimlari orasida esa aytib o'tganimdek boshqa xavotir bor edi dushanba kungi uchrashuvda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vaziri saytlarga yordam berishini og'zaki aytgan ammo muammo sabablari oshkor qilinmadi o'zbekistonlik tajribali jurnalistga ko'ra ne bo'lganda ham texnik deb aytilayotgan bu muammoning bir haftaga cho'zilgani va vazir bilan uchrashuvgacha hech hal bo'lmagani xavotirli hol qanday bo'lmasin oxirgi ikki yil ichida o'zbekistonda erkin informatsion saytlar shiddat bilan rivojlana boshladi yana bir mustaqil jurnalistning menga aytishicha hukumatning turli idoralari uning rasmiy davlat nashrida chop qilingan uchta maqolasini oldirib tashlashga muvaffaq bo'ldi aftidan hukumatning ba'zi mulozimlari hali erkin matbuotga tayyor emaslar